Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar, muxlislar. Sizlar bilan Shodiyor Bozorboyev hamda tabriklar loyihasi. Aziz do'stlar, bugun tabrik loyihamiz Qo'sh ko'pir Obodda, Xudo xolasa. Azizlar, bizlar Telegram guruhimizda o'yin bo'lib turibdi. Endi sal ishlarimiz bilan shu konkursni bilan shug'ullanamindirdik. Endi bugundan boshlab Xudo xolasa shug'ullanamiz. 8-mart uchun chiroyli sovg'alar, Qur'on kitob komplekti nabor, ichida zamzam suvi, tasbehi, Qur'on kitobi, joy namozi, hamma narsasi bor komplekt. Ikkinchi o'rinda podarkamiz Jannatim onam gul, keyingi o'rinda ya gul ya tort sovg'ati olib boramiz Xudo xolasa. Telegram guruhimizga, Shodiyor Bozorboyev Telegram guruhimizga eng ko'p obunachi qo'shgan 3 tane insan, 4 tane dedik, lekin 3 tane aytadigan bo'ldik. 3 tane insana podarkamiz bor Xudo xolasa. Barib tabriklab beramiz. Xolasansa 8-mart bilan tabriklab beramiz. Xolasansa dolgan günde barib tabriklaymiz. 8-mart, 7-mart saat 12:00'dan devam qiladi. Eng ko'p obunachi qo'shgan 3 tane insana podarkamiz bor. O'yinda qatnashın, eng ko'p obunachi qo'shgan 3 insana podarkamiz bo'ladi. Telegram guruhimizda, Shodiyor Bozorboyev Telegram guruhimizga girib, Shodiyor Bozorboyev deb yozsangiz chiqadi. Hammaga omad, sog' salomat bo'linglar. Tabrik loyihalarida Shodiyor Bozorboyev kanalimizda ko'rishganda, ko'rishguncha. Rahmat.